Hammaga salom. Yoz mavsumi yaqinlashmoqda, demak garderobni yangilash vaqti keldi. Shu bahonada Toshkent City Mallga shopping qilishga yo'l oldim. Qaysi do'konlarga kirishni oldindan rejalashtirgan edim. Shuning uchun birinchi navbatda Bershka do'koniga kirdim. Bershka kolleksiyalari yangilangan, polkalarda ko'proq yozgi kiyimlarni ko'rsa bo'ladi. Lekin hali ham bahorgi kolleksiyadan kiyimlar qolgan edi. Masalan, mana bu yengil olimpiyka menga juda yoqdi. Bershkada aksessuarlarning yaxshi variantlari ko'p, ayniqsa kepkalari. Mana bu kepka menga yoqdi. Tarjimasini bilsanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi bekat Pull&Bear. O'zi Pull&Bear magazinining dizayni menga yoqadi. Ko'proq modern stilida qilinganligi ko'rinib turibdi. Savkusim qilingan. Bershkadagi kiyimlar ko'proq street uslubida bo'lsa, Pull&Beardagi outfitlar esa casual, ya'ni kundalik va qulay uslubda. Zara do'koniga ham kirdim. Agar oldingi do'konlarda dizayn modern stilida qilingan bo'lsa, Zarada yorug'lik va ochiq prostranstvaga aksent berilgan. Zara kiyimlariga keladigan bo'lsak, menga ularning bazaviy futbolkalari yoqadi va albatta parfyumeriya kolleksiyasi, ayniqsa Vibrant Leather. Yoz uchun ushbu parfyum to'g'ri keladi deb o'ylayman. Va nihoyat Pull&Beardan minimalistik uslubdagi futbolkalarni xarid qildim va xaridimdan mamnun bo'ldim. Xullas, mini vlogim shu bilan yakuniga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib, podpisatsiya qiling.